Bir, bir, ikki, uch. Hamma sotib tashlansin. Yana mı? 21 asrda bahslashamiz. Tushunarlimi? U yoqqa qaytish uchun esa biz birga bo'lishimiz kerak. Birga. Tushunarli. Tushunmadim. Qayoqqa ketyapmiz? Ochiqni ayt. Minani izlayapsan. Chakki emas. Qanday maqsadda jo'natilgansiz? U urushini xohlayapsan. Xohlamayman. Olg'a! Bilaman. Yigitlar, bardam bo'ling, bardam bo'ling. Olish vaqti kelmadi.